Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilar. Bugun sizlarga Faberlic kompaniyasidan ajoyib bo'lgan shampun balzamimiz haqida ma'lumot bermoqchiman. Laminatsiya seriyamiz. Endi siz uyingizda o'tirgan holatda chigal, umuman aytganingizda qilmaydigan sochlaringizni Faberlic kompaniyasidan maxsus laminatsiya seriyamizdan mana shunday набор larni xarid qilgan holatda sochlaringizni silliq, tekis, mayin holatga keltirishingiz mumkin. Bundan tashqari soch ildizlaringizni chuqur oziqlantirib, sochlaringizni to'kilishini to'xtatishga yordam beruvchi ajoyib seriyamiz hisoblanadi. Ekspert seriyamiz, ya'ni davolovchi seriya hisoblanadi. Aynan bu mahsulotni xarid qilish uchun 90 689 45 raqamiga Telegram orqali murojaat qilsangiz, доставка xizmatimiz mavjud. Mana shunday halol sertifikatiga ega mahsulotlarni kompaniyani склад narxida xarid qilmoqchi bo'lsangiz, demak, 90 689 45 raqamiga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilsangiz, men sizga bepul kompaniyani mahsulotlarini, ya'ni ombor narxida xarid qilishni o'rgataman. Tezda murojaat qiling.